Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Sardor Davronov. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda eng yangi chiqargan video roliklarim sizga tezroq yetib boradi. Bugungi tayyorlagan video roligim ham juda ham qiziqarli, mantiqiy va detektiv boshqa turma savollardan iborat. Kommentariyada izohlarda savollarning nechtasiga javob topganingizni yozib qoldirishni unutmang. Videomiz vaqti ozgina cho'zilishi mumkin. Videoning oxirida sizni super savollar kutib turibdi. Savollarning hammasiga javob topishga harakat qiling. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun videolarimizga like bosib, kommentariyada izohlarni qoldirayotgan do'stlarimizga rahmat aytgan holda birinchi savolni boshlayman. Birinchi savolimiz ozgina diqqatingizni tekshirib ko'rish uchun boshlanadi. Keyingi savollar detektiv savollardan iborat bo'ladi. Ushbu rasmdagi aylana, 3 burchak, 4 burchak, 5 burchaklar ichidan qaysi birining rangi qolganlardan farq qilib turibdi? O'ylab ko'ring. To'g'ri javob, uchburchakning rangi ozgina boshqalardan farq qilar edi. To'g'ri javob berdingizmi? Like bosing, kommentariyada yozib qoldiring. Navbatdagi savol. Bu savolimiz anchagina mantiqiy, o'ylab ko'rishingizga to'g'ri keladi. Ushbu savolimizga hamma ham to'g'ri javob bera olmaydi. Yapon xalqi tomonidan o'ylab topilgan bu mantiqiy boshqa turma juda ham murakkabligi va qiziqarliligi bilan ajralib turadi. 3ta do'st bor. Ularni bitta savol qiynamoqda. Ularda 2ta olma bor va 1ta pichoq. Qanday qilib 2ta olmani teng bo'lib olishlari kerak? Ularda olmani teng bo'lishda yordam bera olasizmi? To'g'ri javobni eshitamiz. Xuddi mana rasmdagidek olmalar teng bo'lganimizda olmalar teng bo'linardi. Bu savolga to'g'ri javob berdingizmi? Like bosib, albatta kommentariyada yozib qoldiring, chunki bu savolga hamma ham javob topa olmaydi. Navbatdagi savolga o'tamiz. Mafiya to'dasining boshlig'i olovda pishirilgan go'sht yeyishni juda ham yoqtiradi. Oshxonaning bosh oshpaziga shunday vazifa yuklatilganki, 15 daqiqada ushbu taomni pishirishga ulgurish kerak, aks holda u o'ldirilishi mumkin. Lekin oshpaz mafiya boshlig'i aytgan taomni pishirishi uchun 18 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. 7 daqiqa uni tayyorlashga, 11 daqiqa esa go'shtning to'liq pishishi uchun ketadi. Oshpaz tirik qolish uchun bir usulni o'ylab topdi. U qanday usul? Demak, savolning to'g'ri javobini eshitsak, oradan 15 daqiqa o'tib, mafiyalar boshlig'i keldi va shu zahoti oshpazni yoniga chaqirdi. Va oshpazdan aytilgan taom tayyor bo'lgan yoki bo'lmaganini so'radi. Oshpaz shunda taom tayyor bo'lgani va uning ilk marta kelib chiqish tarixi haqida mafiya boshlig'iga so'zlab bermoqchiligini aytdi. Mafiya boshlig'i ushbu taomni sevib iste'mol qilsa-da, uning kelib chiqish tarixini bilmas edi. Juda ham qiziqib qoldi va 3 daqiqa oshpaz mafiya boshlig'iga taom haqida so'zlab berdi. 3 daqiqadan keyin esa taom tayyor bo'ldi va mafiya boshlig'iga olib kelib berdi. Shu tariqa tirik qoldi. Bu savolga to'g'ri javob berdingizmi? Like bosib, kommentariyada yozib qoldiring. Navbatdagi savolimiz. Detektiv boshqa turma topishga harakat qilib ko'ring. Mister Uilsonlar xonadonida xizmat qiluvchi xizmatkor militsiyaga qo'ng'iroq qilib, bundan 10 daqiqa oldin uning xonadoniga ish vaqti boshlanganligi uchun kelganligini va Mister Uilsonning ayoli uyda o'ldirilgan holda topganini xabar qildi.
militsiya xodimlari xizmatkorga hech ham qo'rqmaslik kerakligini, bu xabar haqida hech kimga aytmaslikni ta'kidladi. Detektivlar Mr. Wilson xonadoniga borib tekshirishdi va detektivning birtasi ko'chada o'tirganda Mr. Wilson mashinadan tushdi va mening ayolimni kim o'ldirdi deb detektivdan so'radi. Shu zahoti detektiv militsiya xodimlariga Mr. Wilsonning o'zini qamoqqa olinishini buyurdi va aynan ayolni o'zi o'ldirganligini bildirdi. Nima deb o'ylaysiz? Detektiv buni qanday aniqladi? Demak, endi savolning to'g'ri javobini eshitamiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, militsiya xodimlari Mr. Ulusun uyidagi xizmatkorga bu voqea haqida hech kimga xabar bermasliklarini ta'kidlashgan edi. Mr. Ulusun uyga kirmasdan turib, ayolning vafot etganini qanday bildi deb o'ylaysiz? Xuddi mana shundan detektivlar shubha qilishdi va uni qamoqqa olishdi. Bu savolga to'g'ri javob bera oldingizmi? Like bosib kommentariyada izohlarda yozib qoldiring. Navbatdagi savolimiz. Mike baliq ovuga juda ham qiziqardi. Kunlarning birida u do'kondan baliq ovlash uchun qarmoq sotib oldi. Qarmoqning uzunligi 5 metrni tashkil etadi, lekin ko'chadagi jamoat transportlarida faqatgina 4 metrlik narsani olib yurish mumkin edi. Mike qarmoqni uyiga olib ketishda yordam qiling. U nima qiladi? Vaqt ketdi. Savolning javobini topish harakat qilib ko'ring. Mike'ning qarmoqni uyga olib ketish uchun bittagina yo'li bor. Uzunligi 4 metr, eni 3 metr bo'lgan karobka yoki qutni topish kerak. Karobkachiga qarmoqni diagonal tarzda joylashtirishga shunda 1 metr farq qiladi. Shunday qilib u 4 metrlik jamoat transportida qarmoqni bemalol olib ketishi mumkin. To'g'ri javob berdingizmi? Like bosib kommentariya yozib qoldiring. Navbatdagi savolga o'tamiz. Bu bosqichimizda yana sizning diqqatingizni tekshirib ko'rishga harakat qilamiz. Sizga hozir 3 davlat beriladi. 3 davlatning poytaxtini topishingiz kerak. Vaqt ketdi. Bu davlatlarning poytaxtini topish sizga qiyinchilik tug'dirmadi degan umiddaman. Navbatdagi bosqichga o'tamiz. Savollarni diqqat bilan eshiting. Tasavvur qiling, katta ko'l bor. Bahorda ushbu ko'lga har xil o'tlar va gullar o'sib chiqa boshladi. 48 kun davomida ushbu ko'lga o'tlar to'liq qoplab olgan bo'lsa, ko'lning yarmini necha kunda o'smlik va gullar qoplab oladi? Siz topishingiz kerak bo'lgan savol. Ko'lning yarmini gullar va o'simliklar qoplash uchun necha kun vaqt kerak? Bu savolimiz anchagina chalg'ituvchi savol edi. Siz birdaniga to'g'ri javob 24 kun, ya'ni 48 kunning yarmi degan bo'lishingiz mumkin, ammo qattiq adashasiz. Chunki o'simliklar ko'lga bir chetidan boshlab o'sib kelmaydi. Ular birdaniga ko'lning hamma joydan chiqadi. Demak, ko'lning yarmini o'simlik va gullar qoplash uchun ham 48
kun ketadi. Bugungi qisqagina videoroligimiz mana shundan iborat edi. Kommentariyada izohlarda nechta savolga javob topganingiz va qaysi savollar sizga yoqqanligini yozib qoldiring. Video haqida fikrlaringizni yoki videoda kamchiliklar bo'lsa, uni ham yozib qoldiring. To'g'rilashga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Sardor Davronov bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Ushbu videorolikka like bosing.